oilada er-xotin o'rtasida o'zaro seksual garmoniya bo'lmaydigan bo'lsa, bu oilani baxtli deb bo'lmaydi. Assalomu alaykum. Bugungi ko'rsatuvimizda er-xotinlarning o'rtasidagi seksual garmoniyalarga asoslangan savollardan boshlab, shu savollarga javob bilan yana ko'pchilik shu sohada berilgan savollarga umumiy qilib javob bermoqchimiz. Bir kelgan savolimiz bu katta savol ekan, sabr bilan eshitasizlar. Yoshim 34 da, xo'jayinim esa 39 yoshlar. Oila qurganimizga bu yil 15 yil bo'ldi. Shu yaqin 7 yil ichida bularda ancha qoqish va harakat susayib qolgan, tez kelib qoladi. Menda esa qoqish kuchli. Shunga qoqishni qanday qilib so'ndirsam bo'ladi? Bularga davolaning desam, baribir foydasi yo'q dedilar. Qoniqish bo'lmagandan asabiy bo'lib qolyapman. Alamimdan shu mavzuga oid videolar ko'rishga odatlanib qoldim va o'zimni suniy qondiradigan bo'lib qoldim. To'g'risi o'zim ham bu ishimdan qiynalib ketdim. Bu haqda ilik mora chorasizlikdan sizga yozishga majbur bo'ldim. O'zimni o'zim kechira olmayapman. Nima qilishni, qanday yo'l tutishni bilmayapman. Agar yana birga bo'lsak, tez kelib qoladi va yana alamim kelib qoniqishni istab qolaman va yana va'damni buzib qo'yaman. Bu ishlarim haqida xo'jayinimga bir og'iz ham ayta olmayman. Natijasi albatta ko'ngilsizlik bilan tugashidan qo'rqib, o'zimga o'zim necha marotaba va'da berdim, bu ishni endi qilmayman deb. Shu bahona bo'lib yotog'imiz ham alohida, bir yil bo'ldi. Hatto ginekolog vlachlardan ham so'ra olmayman. Bu gaplarimga kuladi deb. Savolim shuki, o'zimni o'zim kuchliligidan qanday qilib qutulsam bo'ladi? Lekin aslida buni ich-ichimdan xohlamayman. Bu ketishda o'zimni nimadir qilib qo'yaman deb qo'rqaman. Sizdan iltimos, menga to'g'ri yo'l ko'rsating. Va bunga o'xshagan savollar juda ko'pligi uchun bir umumlashtirib javob berishga harakat qilaman. Avvalambor bu to'g'rida ko'p gapirib o'tamiz. Har bir oilada erkak kishi oilani boshi va jinsiy o'sha aloqada ham boshlovchi erkak kishi hisoblanadi. Aloqa bo'layotganda faqat o'zini emas, ayolni ham o'ylash shart. Ayol kishini tayyorlash, jinsiy aloqaga uni o'sha qoniqish uchun kerakli o'sha narsalarni qilish, kutish, undan baravar davom qilish yoki ayol kishini o'sha orgazm bo'lishini kutib turib, keyin o'zida eyakulyatsiya holati yoki baravar eyakulyatsiya orgazm holatini qildirish bu nur ustiga nur bo'lardi. Endi ko'pincha erkaklar o'sha egoist bo'ladi, o'zini o'sha qoniqishi bo'ldi, ayoli bilan ishi yo'q. Ko'pincha aytamiz, tez tamom qoladi, keyin orqasiga o'g'irib olib yotib oladi. Xurrayni otib, ayol bilan ishi yo'q. Yo'q, bechora ayol qoniqmagan. Mana hozir aytyapsiz, ko'ryapsizki, bu holatda nimaga olib kelgan? Bu bola bechora shu xohish kuchli bo'lgancha, shaytoni kuchli bo'lgani uchun o'sha porno kinolarni ko'rib, o'zini o'zi qondirib yurgan ayol kishi. Erni xayoliga ham kelmaydi, ayolim shunaqa narsa qilarmikan deb. Ayollar qilmaydi deb o'ylasa kerak. Asan qaramaganingdan keyin, sen e'tibor bermagandan keyin nima qiladi? Birinchi bo'lib uqumsizlik. Eng katta egoistlik uqumsizlik. Men ko'p ko'rsatuvda aytganman, har qanaqa erkak kasal bo'lsa ham, o'sha tez tamom qilsa ham 20 sekundda deb aytganman, holati kichkina bo'lsa ham, 5 santimetr bo'lsa ham ayol kishini qondira oladi. So'zingiz bilan tayinlab, qo'lingiz bilan tayinlab, uni o'sha kerak nuqtasiga yetkazganingizdan keyin, o'sha holatda o'zi bilan klitorozini qildirib turib, har doim garmarin tiqib olish mumkin. Faqat buni uchun o'ylash kerak, ayol kishini o'ylagan odam bu narsaga olib kela oladi. O'ylamagan odam yo'q. Ha bu bechora qiynalib ketdim deyapti. Erimga yeta olmayman deydi. Menimcha endi bu yerda yana shunaqa narsaki, bizani mentalitetimizdagi o'sha ayollarimizni uyatchanligi, bu narsani mana aytyaptilarki, etsam janjal to'polonga chiqib ketib qoladi deb aytmayapman deb. Qani er bo'lsa o'rganib ko'rsin-chi, xotinini shunaqa porno ko'rib o'zini qondirishini to'g'ri deb biladimi? Yo, xotini unga bunaqa narsa qilmasdan to'g'ridan to'g'ri aytsa, adasi yoki xo'jayin menda mana shunaqa bo'lyapti, menga yordam beringsa, erini o'zi shu narsani yordam berishi mumkin.
u xotinini qoniqtirganda unga shunchalik o'zi yaxshi bo'ladi, undan keyin o'zi o'shandan rohatlanib maza qilib dam oladi. Agarda shu qiyin bo'layotgan bo'lsa, masalan seksual paralarni men qabulga ko'pincha qabul qilamiz, qarqi izdelarimizda boshqa narsa bor, ularni tushuncha beraman, bu individual o'sha tekshiruvlarda, individual o'sha konsultatsiyalarda beriladigan narsa, lekin bu yerda har qanaqa test tamom qiladigan bolani ham o'sha davolash mumkin, uni uzaytirish mumkin, yaxshi qilib aloqasini undan keyin o'sha test tamom qilganini o'zida ham shunchalik o'qitib, sal ilmli bo'lib, sal shu narsani tuzuqroq tushunadigan bo'lsa, ayol kishiga e'tibor berdirib, bu narsani oldini olish mumkin. Qizimga aytamiz, demak, sizga hech qanaqa narsani yashirish kerak emas, bu bekor qilingan. Eringizga ochiq-oydin ikkalinglar gaplashishingiz kerak o'rinda. Hech qanaqa narsa yeri xotin o'rida uyat bo'lishi mumkin emas. Eringizga aytsangiz ham bo'ladi, siz qotgan narsalarning hammasini u o'zi qildirib qo'yish kerak. Bo'lmasam, o'sha har qanaqa erkakning g'ururi bo'ladigan bo'lsa, xotinini, masalan, o'sha xayoliga boshqa erkaklarning kelishi yoki o'shanaqa porno kiyishlarni xayoliga keltirish bu erkak kishining hamiyatiga, ornofisiga isnod hisoblanadi. Shuning uchun qanaqa erkak buni bo'yniga oladi, bu narsani qiladi. Ayb kimda? O'zida-ku, sizda kelgan. O'sha jinsiy xohishni kamaytirish uchun bu normal ayolda, har qanaqa normal ayolda gormonlar bo'lgandan keyin yosh ayolda bu bo'ladigan narsa, hech qanaqa bu narsani haligi dori darmon bilan ham yo'q boshqa bilan ham boshqacha aytganda kastratsiya deymiz, shu hech qanaqa kastratsiya qiladigan narsa yo'q, uni nima qilasiz, dorilar olib yoki gormonlarni podavlyat qilib, bu hech qanaqa kerak emas narsa. Shuning uchun bu o'sha savollar orqasida boshqa erkaklarga ham, shuning orqasida ayollarga ham e'tibor bildirmoqchimanki, birinchi bo'lib uyalish kerak emas, bir-biridan so'rash kerak. Sanga o'sha bo'lganda yoqyaptimi, yoqmayaptimi? Keyin erkak kishi o'zi ko'zi bilan ko'radi-ku, ayol kishida orgazm bo'ldimi, bo'lmadimi, yoqyaptimi, yoqmayaptimi? Daje til bilan yetmasa ham o'zi ko'rinadi bu narsa. Agarda bo'lmayotgan bo'lsa, orgazm bo'lmayotgan bo'lsa, o'yling, nima qilishim kerak ekan? Mutaxassis, o'sha seksopatologga oldiga keling, nima qilib yordam bersam bo'ladi, qanaqa qildirsam bo'ladi? Oilamda o'sha ikkalamiz o'rtamizda seksual gormoniya bo'lishi uchun deb. Agarda oilada seksual gormoniya bo'lmaydigan bo'lsa, bu oila baxtli bo'la olmaydi. Shuning uchun bu birinchi mas'uliyat erkak kishining qo'lida turadi. Endi bormayman, foydasi yo'q. Mana shu savol ichida kelgan narsa, nimaga foydasi yo'q? Agarda siz bitta nomutaxassisman, qovus ichida aytaman, davolayman degan odam ko'p. Masalan, mardikor har qanaqa ish qilaman deydi, lekin ustadaga bo'lmaydi ishi. Tirikchilik uchun kimdir shu narsani men qilaman deyotgan bo'lsa, asli ma'nosini tushunmaydigan bo'lsa, undan borgan bo'lsa, o'sha doktor qanaqa dori bergan bo'lsa, unda yordam bermagan bo'lsa, bitta urologmi, yo'q, men o'sha andrologman deb hozir juda ko'p shunaqa yo'q, o'rtoqlarning maslahati bilan hech qanaqa o'sha rezultat olmagan bo'lsa, bu degani siz tuzatib bo'lmaydi emas. O'sha test tamom qilishni biz o'sha jinsiy hayot kanalimizda ikkita o'sha ko'rsatuv qilganmiz, o'sha ko'rsatuvlarda hamma buni kelib chiqish sabablarini aytib chiqqanmiz, o'sha sabablarini hisob chiqib bemalol bu narsani davolash mumkin. Daje uy sharoitida men oldingi ko'rsatuvlarda aytib berdim, o'sha test tamom qilishni uy sharoitida ham qanaqa qilib yo'llari borligini. O'sha yana qisqa bo'lsa ham aytib ketyapmiz, o'sha clamping degan narsa bor yoki o'sha olatni ustiga spreylar bilan sepib turib, o'sha lidokain sprey yoki shunaqa narsalar bilan sepib turib uni foydalanish mumkin yoki o'sha Nerofort degan mana dorimizda bor, o'shani olib turib masalan aloqani uzaytirish mumkin. Ja haligi kuchli masalan aloqada o'sha shahvati tez ketib oladigan bo'lsa, olat boshini o'sha sezuvchanligi juda kuchli bo'ladigan bo'lsa, denervatsiya degan operatsiyamiz bor, o'sha nervni denervatsiya deymiz, 50%li o'sha nerv bittasini kesib tashlash hisobiga yoki o'sha urug' tog'chasi deydi, shamollashishi o'sha Vaskevich bo'yicha yoki uretroskop bilan bo'la smazot qilib turib, laps bilan uni davolash hisobiga yoki prostatit kasalligini davolab, qalqonsimon bezi kasallab yoki sindrom paracentralni dolik degan o'sha kasalligimiz bor, o'shani davolab turib, gipnoz qilib turib, sugestiya qildirib turib, buni butkul yo'q qilib yuborish mumkin bo'ladi. Shuning uchun hech qanaqa bu bo'lmagan gap, har qanaqa erkak umidini uzmaslik kerak, hamma kasallikni davolab bo'ladi. Men kechigida haligi clamping to'g'risida gapirganimda aytganda, clampingni biladigan kasal, masalan, bilib qo'ysinki, erkak kishida pritok bo'lsa, o'sha qon kelishi, daje darzal qon tomirlarining yetishmovchiligi bo'lganda ham har qanaqa erkakni o'sha holatini, o'sha erektil disfunksiyasini davolasa bo'ladi. Bugun
meditsinani juda nimalari kuchli, o'sha qilib beradigan, qilib olmaydigan narsani o'zi yo'q hisob. Juda bo'lmasa fals protezirovaniya degan narsamiz bor. Fals protezirovaniya qildirib beramiz. Shuncha har qanaqa yoshda, har qanaqa o'sha vaqtda ishoningki, bilingki, erektil disfunksiya davolanadi. Har qanaqa formasi. Shu jumladan o'sha shahvatni tez ketishi ham. Ayolingiz bilan birga seksual disgamiya deymiz, o'sha disgarmoniya bo'lgan paralar har doim mutaxassis huzuriga kelib, o'zaro yoki gaplashib olib, muammolar bo'ladigan bo'lsa, o'zi hal qila olmaydigan bo'lsa, bizani yordamimizda hal qilib baxtli bo'lib ketish mumkin. Xayrli tun.